Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Mana bugun biz xalqimiz, elimiz tanigan Majlimov Hasanboy akamiz uchun ozginagina nimadir yangilik qilib ko'ngillarini ko'tarish uchun harakat qildik. Va yaniki bizning yonimizda madad bo'lib turgan ularning eng yaqin do'stlari Bezodjon akamiz bilan birgalikda Hasanboy akamizga nimadir qilishni o'ylab ko'rdik va Bezod akam har doim gaplari drug za druga, svoim друзьям желаю от души здоровья. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Hasanboy aka umringiz uzoq bo'lsin. Ilohim har doim shunaqangi xursand bo'lib chempion bo'lib bering aka, umringiz uzun bo'lsin. Rahmat. Dostum bor jondan ham aziz Yuzi doim kulib yuradi Sizga hamma havaslab oqar Bekzod do'stingiz yaxshi ko'radi Bir do'stim bor jondan ham aziz Yuzi doim kulib yuradi Sizga hamma Havasla bakar Bekzod do'stingiz yaxshi ko'radi Bir do'stim bor qalblari otash Muhabbatga to'lib yuradi Har lahzasi doim baxtiyor Bekzod do'stingiz yaxshi ko'radi Har lahzasi doim baxtiyor Bekzod do'stingiz yaxshi ko'radi